Shu kunlarda yurtimiz yoshlari oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun davlat imtihonlarini topshirishmoqda. Test jarayonlari esa belgilangan mezonlar asosida shaffof va ochiq tarzda karantin talablariga rioya etgan holda tashkil etilmoqda. Xususan Surxondaryoning 3ta manzilida 2 smenada tashkil etilayotgan imtihon jarayonlari ham shu mezonlar asosida o'tmoqda. Biroq o'z kuchiga ishonmasdan o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilayotgan firibgarlarning tuzog'iga tushib qolayotganlar ham uchramoqda. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Surxondaryo viloyati boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Toshkent Davlat Agrar Universitetining Termiz filiali talabalari firibgarlik ustida ushlandi. Toshkent Davlat Agrar Universiteti Termiz filialining talabasi talaba bo'lish istagida bo'lgan fuqaroning ishonchiga kirib, uni mazkur universitetga o'qishga kiritish evaziga 54 million so'mni firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Qonunni chetlab o'tishga uringan talabaning ko'rsatmasiga asosan davom etgan tezkor tadbirda ushbu oliygohning yana bir talabasi sherigidan kelishilgan 54 million so'mning 42 million 400 ming so'mini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Departamentning Qiziriq tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Jarqo'rg'on tumanidagi umumiy o'rta ta'lim maktablaridan birining o'qituvchisi fuqaroning o'g'lini O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetiga Toshkent shahridagi tanishlari orqali o'qishga kiritib qo'yishdek imkoniyati borligini aytadi. Bunday tez va oson bitadigan xolis xizmat evaziga 4000 AQSh dollari berishini talab qiladi. Ustoz Farang pedagog ushbu mablag'ning oldindan 2000 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Navbatdagi holat undan-da hayratlanarli. 1998-yilda tug'ilgan fuqaro Qozog'iston Respublikasi Xalqlar do'stligi universiteti 1-kurs talabasini o'qish kontrakt to'lovi, yozgi sessiyasi, diplom, nostrifikatsiya masalalari hamda Qozog'istondan O'zbekiston Respublikasidagi universitetlardan biriga o'qishni o'tkazishni hal qilib berishga qo'li yetishini ma'lum qilgan. Bu uchun esa yaxshigina mablag' talab etilgan. Har qalay xarajatlari bor. O'zi bo'lmaydi deyilgach, ikkinchi tomon rozilik beradi. Departamentning Jarqo'rg'on tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda firibgar fuqarodan 15 million 675 ming so'm va 300 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Bundan tashqari mazkur fuqaro Qozog'iston Respublikasi Xalqlar do'stligi universitetida tahsil olayotgan yana 7 nafar fuqarolarning o'qish sessiyasini tanishlari orqali yopish va diplom nostrifikatsiyasi uchun jami 2650 AQSh dollari va 2 million 100 ming so'm miqdorida pul mablag'lari olganligi ham aniqlangan. Mazkur holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Malohat Minoqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo, Yoshlar.